Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun Buvayda tumanidamiz, Farg'ona viloyatida. Ya'ni bizni voha taraflarga juda kerak bo'ladigan, juda ko'pchilikni qiziqishiga sabab bo'ladigan shunaqa drabelkalarni obzor qilish uchun yetib kelganmiz. Videomizga bitta like bosib, obuna tugmachasini bosib qo'ysangiz, buni ishlash jarayonlarini ham necha kilovatgacha va narxlari necha pulligicha ham Zoir akadan ma'lumotlarni o'tamiz. Zoir aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'ldingizmi? Allohga shukr aka. Aka, drabelkalar bilan necha yillarmi shug'ullanasizlar? Xudo xolasa aka, bir 5 yil, 6 yillik stajimiz bor. Zo'r. Bu qanaqa necha listdan tayyorlangan aka? Bunimiz 2 listdan tayyorlangan, общий. Hamma joyi metlari 2 list bo'ladi. Yangi list bo'ladi, заводской list bo'ladi. Hozir ishlatib ko'rilgani uchun chang bo'ldi. Chang bo'lib ketdi. Ko'rishingiz mumkin, varankalari ham eng katta bo'ladi. 50 sm bo'ladi diametri. 50 sm. 50 sm bo'ladi. Bu yerlari ham mana yangi listdan qaytarilgan. Bu nimaga qaytarilgan desa, temirchilarimiz o'zi tushunadi. Baquvvat bo'lish uchun aka. Endi list qandaydir figura chiqarilgan sari baquvvatlashaveradi. Bunimiz 20 ta 30 ta mol boqadigan akalamizga yetkazib beradi. 20-30 taga bemalol yemini maydalab beradi. Yemini maydalab beradi. Universal o'sha. Aytganimdek ho'l, quruq, don, dun hammasini chiqaradi. Pulini ham chiqaradimi aka? Pulini ham chiqaradi aka. Mana ko'rishingiz mumkin, bular balonchalar bilan jihozlangan. Bu yoqqa siljit qo'yish. Bu yoqqa siljit qo'yish umuman muammo tug'dirmaydi. Zo'r. Birortasini chaqirib unday degan narsa bo'lmaydi. Mana ko'rishingiz mumkin, setkalar komplektida 4 xil setkasi bo'ladi. Mana 2 xil donga, 2 xil o'tga o'zidagi mol bob turibdi. Qo'y bob. Yorma, kepak holat. Keyin bitta mana zaslonkasi bo'ladi, don uchun tashib qo'yiladigan don, mana. Bug'doy, arpa, tariq tashlanadi don. Ochib qo'yiladi mana aka, o'zini legirovkasi bor. Bularda nimaga bunday desangiz, motorni kuchlanishiga qarab, to'q kuchliligi, pastligiga qarab ishlatib borilaveradi mana. Motoringiz kuchaygan sari sekin pasaytirib qo'yasiz. Misol to'kingiz kuchli bo'lsa, boriga ochib qo'yasiz. Bu yerdan dumbu sota tashlanadi. Ha, sota. Sota. Zo'r. Bular necha tokka ishlaydi aka? Bularimiz 220 ga ishlaydi aka. Mana ko'rishingiz mumkin, voltmetr avtomatlar bilan jihozlangan, o'zida motorning o'zida voltmetri bor, amper anosi bor. 220 ga ishlaydi, 3 kilovat, alyuminligi bor, 3 kilovat misligi bor. 3000 oborot bo'ladi ikkalasi ham. Hozir bu alyuminmi yo mis? Bularimiz mis. Alyuminligi ham alyuminligi ham bor, ha. Bularga ma'lumot berib o'ting. Bular ham bir xilmi yo? Bir xil, hammasi bir xil, faqat motorda farqi bo'ladi aka. Zo'r. Bu ham 3 kilovat. Xuddi shundan bir xil, faqat motorda farqi bo'ladi. Bulamizning narxi 2.900.000 so'm, misligi motorimizning narxi. O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul. 2.600.000 so'm, 3 kilovat alyuminli motorimiz. To'lov qanday usulda bo'ladi aka? Oldindan to'lovmi? Yo'q, oldindan to'lov yo'q aka. Uyga yetib borib ishlatib ko'rib olishadi, keyin pul sanashadi. Vohaga ham beraverasizmi? Vohaga ham berilaveradi. Dastavkasi ichida 2.900 bilan 2.600. Qachon uyni tagiga borganda pul sanab berasiz, pul sanab beradi. 2.900.000. Xohlasa karta, xohlasa naqd pul orqali. To'lov qilishadi. Keyin yana qanaqa bor aka? Bu apparatlarimiz bor. Bular 50, 60, 70 ta mol bor akalarimiz uchun. Bularimiz dumaloq variantda bo'ladi. Hozir katta ekan aka. Bu narigidan ham kattaroq. Mana 60 sm bo'ladi. Nimaga bu 60 sm deyishingiz mumkin? Katta yantoqlar bo'lsa ham tashlaganda yonidan oq tushib ketdi, unday bo'lmaydi aka. Hammasi ichiga tushadi. Keyin mana bitta kurchok bilan jihozlangan. Olasiz. Pichog'ini ko'rasiz. Mana pichog'ini qarang aka. Chiqarganingizda chang bo'lib ketib qoldi. Hammasi kalyonli, yaxshi pichoqlardan qilingan. 3 qavat bo'ladi. 1, 2, 3 qavatdan iborat bo'ladi. 16 ta segment, 6 ta malatkovoy bo'ladi aka. Urib pachani chiqarib yuboradi shunaqa aka. Bularimiz mana buni listlarini ko'rishingiz mumkin. 08, 09 salkam 1 sentliklari bor aka. Maşallah. Qalin ekan o'ta. Bunimiz qalin bo'ladi. Bu ham kurchoklar ishlanmaydi aka. Ko'rishingiz mumkin. Umuman bir marta olgan odam bir marta ochib yopgandan ishlamaydi. Osonmi? Bu setkalari ham mana yonidan kirib chiqadi aka. Buni ham komplektda nimalar bo'ladi aka? Bularda ham komplektda 4 xil setkasi bo'ladi. Mana bir xil bitta qo'y bor, o'zidagi mol bor. Mana 2 xil donga yorma holati, kepak holati komplektida bo'ladi. Zo'r. Bularimiz mana balonchalar bilan jihozlangan. Yo'q, bu yoqqa yetalab yurish muammo tug'dirmaydi. Keyin eng afzallik tarafi ko'rishingiz mumkin aka, bu ham yonboshlab ham ishlaydi. Nimaga bunday desangiz, hali bo'y pastdagi yoki ayollar bo'lsa uyimizda, ayollarimiz ko'tarib solgan qiynalishadi, yondan tashlashaveradi. Yosh bolalar birorta 5 yillik bo'lsa agar 5 yillikda otilaveradi. Osongina, udobli bo'ladi. Bularni ishlab chiqarish jarayonini ham ko'rdik. Aka, bu hozir nima? Molbob holatda chiqqan holat. Molbob holat, mana bedamiz bor, moshpalak, hammasidan bor aka. Bunimiz mana ko'rishingiz mumkin, qo'y boqadi. O'ta maydalab tashlarkan. O'ta maydalab. Atxo chiqarmaydi aka qo'y mollarimiz. Zo'r. Bularimiz endi narxiga keladigan bo'lsak, o'sha komplektda 4 xil setkasi bo'ladi. Bitta zaslonkasi bo'ladi. Bunga ham makka bug'doylarni hammasi ketaveradi. Mana o'sha aytganimdek bir xil aka ular. Bundan nima maydalab bo'lmaydi aka? Zoir aka?
unaqa narsasi yo'q aka. Hammasi amalda Hamma bor. narsa maydalaydi aka. Tosh, tush. Hali ko'pchilik tosh chiqarib beryapti. Unaqa Shlaka narsa yo'q. blokdan chiqaraveradi. Chiqaradi. Ha. U endi misol siz olsangiz shlaka blok chiqaraman deb Shunaqa. olmaysiz. Hozir biz mana o'tlar chiqarib effektini ko'rsataylik deyapmiz-da. Zo'r. Agar olishadigan odamlar bo'lsa, kelishsa, nima mahsuloti bo'lsa, olib kelsa, chiqarib ko'rsatib beraveramiz shu yerda. Ha, jarayonni ham. Jarayonni. Bu nima chiqaradi aka? Bularimiz don. Hammasi shu apparatlarimiz bir xil mana 1, 2, 3, 4lasi bir xil. Buni o'zimiz chiqarib ko'rsatib beramiz deb tayyorlab qo'yganmiz vaqtdan yutish uchun. Jarayonga. Jarayonda mana bularimiz yorma holatda donni chiqargan holat aka. Yorma holati bu. Atalabop. Zo'r. Qaynoq suvga tashlasangiz birpasda tayyor bo'ladi. Aka, bularni ishlab chiqarishga ham, tadbirkorlik qilishga ham oson bo'lar ekan. Mana shuni pullaydi ham-da aka. Misol hozir o'zimizda ham bor. Misol siz olib turib buni bitta presengni 2000 so'm, 3000 so'mdan chiqarib bo'layotgan. Tadbirkorlik qilsa ham bo'ladi. Bor aka. Zo'r. Ularimizga 3 fazaliklari bor agar. Hozir bular 2 fazada ishlaydi, shunaqa? Bular 220 ga ishlaydi. Hammasi ya? Hammasi 220 ga ishlaydi. Zo'r. Narxi nechi pul aka bularni? Bularimiz narxi o'sha kattalashgan. Bularimiz motor 4 kilovat misligi bor, 4 kilovat alyuminligi bor. Ikkalasi ham 3000 obrot bo'ladi. Bularimiz 4 kilovat alyumin motorimiz narxi 3.600.000 so'm. O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul bu ham aka. Gap yo'q. 4 kilovat misligimiz narxi 4 million so'm. Bu ham O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul. Bu nima chiqarib beradi aka? Bu kepak holatdagi aka, setkasi hammasi ana ko'rishingiz mumkin. Kepak holati aka. Sepib berilaveradi. O'sha komplektida komplektda hammasi nima bo'lsa hammasini chiqarib hammasi chiqarib bergan. Zo'r. Ko'rishingiz mumkin. Bu qanaqasi endi aka? Bularimiz endi faqat don mahsulotlari uchun. Tegirmon deyiladimi endi? Tegirmon deyiladi aka. Arpa, bug'doy, tariq, makka hammasini chiqaradi aka. Buni jo'ja boqadiganlar, tovuq boqadiganlar ko'proq oladi. Ayniqsa qo'y boqadiganlar ham faqat don chiqaraman deganlar ham oladi. Shularni hali ishlab chiqarishga olaman deganlar ham olaveradi. Nimaga desangiz, mana buni yorma holatda 1 tonnagacha chiqaradi aka soatiga. Mana shu holatda. Soatiga 1 tonna. Mana shu holatda, ha. Buni set komplektida mana 4 xil setkasi bo'ladi mana. Bu mana shu holatda chiqqan setkasi. O'ta mayda qilib chiqarib bersa bo'lar ekan. Bu kepak holatdagi aka. Bu mana 4lik, 6lik, 8lik, 4 xil setkasi bo'ladi komplektida aka. Bular komplektda bepulmi shunda? Komplektda qo'shib beriladi, qo'shib beriladi, ha aka. Ha, bu eng kichkinasi mayda qilib chiqarib berilgan shunaqa. Bu eng maydasi kepak holati o'sha aka. Qo'y mollarga sepib beradigan holat. Bulamizdan ham o'sha 4 kilovat misligi bor, 4 kilovat alyuminligi bor. Voltmetr, ampermetr bilan jihozlangan mana. O'z yoqsangiz voltmetrni ko'rsatadi, qanday motor kuchlanyapti, kuchlanmayapti, o'shanda hamma narsasini ko'rsatib berib turadi. Zo'r. Aka, vohaga dastavkasi necha kunda yetib boradi? Vohaga dastavkasi mashinamiz to'lishiga qarab 4 kun, uzog'i 5 kunda yetib boryapti hozir. 5 kunda? O'sha 5 kunda ham 5 kun oldin pulini to'lamaysiz, borgandan keyin uyingizga qachonki qo'yasiz, tushirib beradi, undan keyin pul sanab berasiz. Akalarimiz raqamini qo'yamiz, bemalol qaysidan kerak bo'lsa. Endi bularimiz narxiga bitta keladigan bo'lsak, 4 kilovat alyuminligimiz 3000 obrot bo'ladi. 3.600.000 so'm. Bu ham dastavka bepul aka. O'zbekiston bo'ylab. 4 kilovat misligimizning narxi 4 million so'm. Bunimiz ham dastavka bepul. Zo'r. Bu qanaqa apparat endi aka? Bularimiz aka yangilik vakuumli apparatlarimiz. Vakuumli apparat deganda endi nima? Vakuumli deganda hozir bunaqa apparat ko'rmaganman lekin aka yaqin o'rtada. Aka, hozir bunimiz umuman changitmaydi. Tayyor 2 qopga qoplab beradi. 2 kishi bo'lsa, bu yerdan mana bunga bitta qop tutiladi. Bo'linadi bu. Ha, bo'linadi. Bunisiga tushib turganda bunisini qopda almashtirib, 2 kishi bo'lsangiz u yoqdan solib qopda almashtirib usbet qilmaydi. Tushunarli. Keyin birorta bir yamasi yoki bir og'ilxonasi bor akalar uchun 20 metrgacha otib beradi. Shushilanka? Shushilanka 20 metrgacha otib beradi. Zo'r. Hozir chiqarib ko'rdik, sinov jarayonini videoda bo'ladi ekranda. Aka, bular necha tok tashlaydi? Bularimiz ham 220 da ishlaydi aka. 220 da ya? Aha. Zo'r. Hammasi 220 ga ulangan aka. 3 faza emas. Hammasi 220 ga ulangan. 3 fazada o'ylardim. 4 kilovat motor bilan jihozlangan, mis motor bilan aka, hammasi. Narxi necha pul aka? Bularimiz narxi 5.600.000 so'm, O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul. Komplektiga bitta bachoga kiradi, 2,5 metr shlankasi kiradi. Mana ko'rishingiz mumkin. 4 xil setkasi kiradi. Bu ham universal aka. 4 xil setkasi kiradi. Zo'r. Ikki bitta zaslonkasi kiradi mana. Don uchun. Bu ham hali aytganimizdek mana. Don chiqarib berishga bu. Zo'r. Keyin aka, bunda ho'l narsalarni chiqarsa bo'ladimi? Ho'l narsalarimiz aka, bunda uzoqlikka otib bera olmaydingiz, chiqaradi. Ha, faqat mana bu yerdan chiqarib berasiz. O'zidan chiqaradi. Ha. Zo'r. Bu ham xuddi shunaqami? Bu ham xuddi shunday. Bunimizda mana don chiqarib ko'rganmiz aka. Ko'rishingiz mumkin. Yorma holatdagi ana. Bu qanday ishlaydi deganlar uchun? Ha, qanday ishlaydi? Hammasi 220 ga ishlaydi. Hali 3 faza emas aka. O'sha bilan ko'rsatib qo'ying. Mana 200
39, bizda 4 kuchli 239 ko'rsatdi. Ha. Motordagi ham keldi. Shokolad ishlaydi. Aka, eng kam tokda ham necha kilovatt ishlaydi? Bularimiz eng kam tokda 200 dan pastiga tavsiya qilmaymiz. 200 dan baland bo'lishi kerak tok bular. 200 dan baland, ha? Nimagaki pichog'i, o'shanday ichidagi anjomlari og'ir bo'ladi. Ular aylantirib olish, ha. Kuchli bo'lishi kerak. Qoyil. Bu apparatchi aka? Men bu apparatimiz 70 alka aka. 25 alka. 70 alka, mana aravachalari bilan tayyor. Qoyil. 4 kishi qiladigan ishni yana bir kishi bajarib yuraveradi aka. Bu aravachasini o'sha og'ili yo'lagini aytgan ekanimizga razmeriga qarab yasab berilaveradi. Razmerini ham o'zgartirsa bo'ladi. Razmerini o'zgartirib katta, kichkina. Qoyil. Hammasi mana yangilikdan tayyorlangan aka. 70 alkamiz 400-450 kilo oladi. Shunda yemni aralashtirib beradimi? Aralashtirib beradi. Misol undan chiqargan somonimiz, poholimiz hammasini tashlanadi. Silos hozir kunda silos kuchayib ketdi. Silos tashlanadi. Keyin chiqarilgan o donlarimiz tashlanadi. Qo'yimizga vaqt dahshat yem bo'ladi aka. Mix qilib. Mix qilib. Qanday Mana chiqarib ochilishlari ham udobli bo'ladi. Ha, mana tortsa. Keyin yangi listdan bo'ladi aka. Faqat uchlik listdan bo'ladi. Oyoqlarini ko'rishingiz mumkin. Shivillerdan bo'ladi. Konteynerda qilinmaydimi bu? Yo'q, unaqa emas aka. Mana bu yerni ko'rsatib qo'ying, mana uchlik list aka. Hamma joyi uchlik list. Zo'r, ancha yerga xizmat qiladi. Ha, ancha yerga xizmat qiladi. Chirishini. Qimirlatsa ham bo'ladi o'sha. Buni ham mashalloh. Ha, balonchilar bilan. Muammo emasda bitta joyga o'rnatib, qiynalib yurmaydi. Xohlasa bu yoqqa, xohlasa bu yoqqa qo'yib, aravachasini ham oyoqchalari bor ekan. Qimirlash. Bunimizda narxi 8,5 million so'm. Razmerini ham aytib o'ting aka. Razmerimiz bunaqasiga 60 sm bo'ladi. Aha. Bo'yiga 85 bo'ladi. Xuddi o'sha razmeri. Bunday 1,5 metr bo'ladi, ha. Narxi? Shu yerda 8,5 million so'm. Shu yerdan olib ketsa, dastavkasi kelishilgan holatda. Zo'r. Aravachasi 2 million 800 ming so'm. Buni ham razmerini kichikroq qilib yasab berasiz. Kichikroq, kattaroq, 1 tonna, 2 tonna aytgan razmerga yasab beriladi. Narxi o'zgarishi. Necha kilovatt ishlaydi? Bularimiz 220, 3 kilovat mis motor bilan jihozlangan yangi aka motorlarimiz ham, reduktorlarimiz ham 220 ishlaydi aka. 220 ga ishlaydi aka. Qo'yil. Ko'rishingiz mumkin mana buni eng katta hozir buni changitmaydi dedik-a. Endi mana bunimiz mana ko'rishingiz mumkin. Yangi ixtiro. Bunday qopni mana og'zini ilas bu yerga. Mana. Mana ko'rishingiz mumkin. Bitta chiqarib ko'rsatib beraylik sizga. Ma'qul. Mana. Bu changishi mumkin shunaqami aka? Odatda. Ha? Odatda changishi mumkin shunaqa. Odatda bunday mana sochilib, o'tlarimiz chiqargan narsalarni sochilib ketmaydi. Misol faqat shuni ichida qoladi mana. Bismillah. Bosing aka. Mana ketdi. Yetadi aka. Qo'yil. Mana ko'rishingiz mumkin. Zamogidan chiqarib ko'rsatib beraylikmi? Mana. Hamma mahsulot o'zini ichida qoladi aka. Ha. Klientlarimizga yangi. Zo'r. Hammasi ichida qoladi. Molbob sitkasida. Maydalanishini o'ta ko'rsin. Molbob sitkasida chiqqan holat. Zo'r. Zoir aka, bulardan ko'proq miqdorda olaman desa ham topib berasizlar, shunaqami? Ha, cheklanmagan miqdorda bor. Dilerlik olaman desa-chi? Dilerlik olaman desa, olib sotaman desa. Olib sotaman deganlarga ham kelishilgan holatda. Nisbatan arzonroq chiqadi, shunaqami? Xudo xolasa, kelishtirib, aloqaga chiqsa kelishtirib beramiz aka. Zo'r. Bunimizni narxini aytib o'tib ketaylik. Aha. 350 ming so'm aka. Shuni qopimizning narxi. Ha. Dastavkasi kelishilgan holatda, misol apparat bilan birgalikda oladigan bo'lsa, apparat ichida ketaveradi o'sha dastavkasi. Qo'yil. Qo'shilmaydi. Keyin bitta ichkarini ham ko'rsatib qo'yaylik, o'sha dillerlik akalarimiz uchun. Drabilkalar qabristoni. Aka, bemalol dillerlik olsa ham bo'ladi. Olib sotadiganlarga miqdorda bor. Xudo xolasa, yetkazib beramiz. Xohlagan kilovatidan, xohlagan kilovatda, xohlagan turida, razmerdan, ha? Hammasidan bor aka. Mis, element 3 faza, xuddi shunday apparatlarimizga 3 faza qo'yib beradigan uchun 3 fazaliklari ham bor. U 3 fazalilar o'ta qattiq ishlaydiganlar. Ular qattiq ishlaydi, tez ishlaydi, baquvvat bo'ladi. Hozir bu yerda aka bir 400 dan ortiq drabilkamiz bor bizda. Mana tashqariga chiqib bitta ko'rsatib qo'yamiz. Bu haligi aytganimizdek 3 million 600 ga 4 million so'mlik apparatlarimiz. Ko'rsatib qo'ying. Hamma narsa komplektida. Keyin aytib o'tishimiz kerak.
Buni kraskasi ham parashkoyda bo'ladi aka. Bularimiz hamma kraskalari. Parashkoyda tushungan odam tushunadi o'zi. 180-200 gradusda pishiriladi. Bilasizmi? 2 kunda sepib 200 gradusga olib kiriladi. Uncha qirilmaydi, temirni umrini uzaytiradi. Nimaga deganingizga, bu og'ilxonada turadi. Suv unday narsalar bo'lsa, o'shanday o'tkazmaydi temirga uncha. Zo'r. Birodarlar, aytib o'tganimizdek, akalarimizni cheklanmagan miqdorda xohlasangiz mol ferma yoki qo'y fermalaringizga olishlaringiz mumkin. Xohlasangiz olib sotishingiz ham mumkin. Olib sotganlaringizda ham aytilgan narxlardan nisbatan arzon qilib berishar ekan. Manzilimiz Farg'ona Buvayda tumani.